Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem merhamatlı ettiler ki kimde kim Ramazan rozasını tutadigan bo'lsa ve unga Shavvoldan 6 kunni ergashtiradigan bo'lsa xuddi bir yilni rozasini tutgandek bo'ladi demak deb marhamat qildilar. Demak Shavvol oyida 6 kun rozani Ramazon oyiga qo'shib qo'yishligimizni Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam 1 yillik to'liq rozani ajrini berishlikni bizga va'dasini berdilar. Boshqa hadisda Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aynan shuni izohini berib aytadilarki, demak har bir yaxshilikka Alloh subhanahu va taolo 10 barobar ajr beradi. Bitta dona yaxshilik qilib qo'yamiz, bitta dona mehnat qilib qo'yamiz, Alloh taolo o'sha qilgan yaxshiligimizga 10 ta ajr beradi. Ramazon oyini demak kunlarni har bittasiga Alloh subhanahu va taolo 10 tadan ajrni beradi. 10 kunni rozasini beradi. Va shu bilan birgalikda Shavvol oyini ham demak biz har bir kuniga demak 6 kuniga 10 kun 10 kundan bo'ladigan bo'lsa demak o'shanda hisob-kitob bo'yicha biz 1 yil to'liq roza tutgan bo'lamiz va o kunlarda demak har kun roza tutish harom bo'lgan hayit kuni 1 shavvol kuni va tashliq kunlarida demak roza tutish harom qilingan kunlardan tashqariga hamma kunimizni rozada o'tkazganligimizni ajri bizga bo'ladi. Endi Shavvol oyini rozasini fazilati, hikmati haqida juda ham ko'p qavllar bor. Ulamolarimiz demak ba'zilarini bayon qilib aytadilarki, birinchi hikmat, birinchi fazil Alloh subhanahu va taolo bandani nafil amallari bilan farz amalini mukammal qiladi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan hadisda marhamat qilinadiki, birinchi bo'lib qiyomatda banda namozdan hisob kitob qilinadi. Alloh taolo qiyomatda bandani namozdan hisob qiladi. Agar namozini farzlari to'liq bo'ladigan bo'lsa, Alloh taolo to'liq qabul qiladi. Agar farz namozlarida nuqsonli bo'ladigan bo'lsa, Alloh farishtalariga buyruq beradiki, bandamni nafil ibodatlariga qarang. Nafil ibodatlari bo'ladigan bo'lsa, demak, nafil ibodat uni farz ibodatini o'rniga to'ldirib beruvchi to'ldiruvchi hisoblanadi. Demak, mana shunga ko'ra aynan Shavvol oyida tutadigan rozamiz Ramazon oyidagi tutgan rozamizni nuqsonini to'ldiradi. Ham mukammal Alloh subhanahu va taoloning huzurida qabul bo'lishligiga bu narsa bu roza sabab bo'ladi deb ulamolarimiz bayonni keltirishdi. Undan keyin demak banda Ramazon oyida ibodat qildi, roza tutdi, Alloh subhanahu va taologa ibodat bilan yaqinlik hosil qildi. Endi Ramazondan chiqqandan keyin ham Alloh subhanahu va taologa davomli ibodat qilsin. Shavvol oyida ham nasibasini esdan chiqazib qo'ymasin, odatlandi, odatlansin, aynan mana bu narsada davomli bo'lsin degan hikmatlar bor deb ulamolarimiz aynan bayonini keltirishadi. Inshaalloh biz mana hozir hidoyatda turibmiz, qalblarimiz iymonga to'lib, shijoat bilan hozir bo'lib turibmiz. Aynan hammamiz uchun xitob Shavvol oyini rozalarini davomli tutib qo'yishligimiz biz uchun o'zimiz uchun yaxshi, o'zimiz uchun manfaatli. Endi tutishlikni kayfiyati haqida, demak Shavvol oyini rozasi qaysi kayfiyatda tutiladi? Ulamolarimiz eng afzali aynan bir kun, birinchi kun tutmaymiz, birinchi kun hayit kuni, demak bizning taqozoyimizga ko'ra. Demak, birinchi kundan keyin 2-chi, 3-chi, 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi kunda ketma-ket ketini ulab tutgan afzal. Ha, birinchi demak lug'aviy ma'noga ko'ra hadisning zohiri ham aynan shu narsani ko'rsatib turibdi, lekin hadisning umumiyroq ma'nosiga agar yana kiradigan bo'lsa, demak mutloq deb ba'zi ulamolar ham aytishadi. Demak, Shavvol oyini o'zida boshidan oxirigacha 30 kun mobaynida xohlagan kunimizda tutib qo'yadigan bo'lsak, ham aynan xuddi shu ajr bo'laveradi, yoki bo'lmasa ba'zilar demak dushanba, payshanba kunlarida ham agar tutadigan bo'lsak, demak bu ham aynan Shavvol oyini rozasini o'rniga o'tadi. Aynan bu kayfiyatda ham tutishlikka Alloh subhanahu va taolo huzurida aynan mana shu ajr hosil bo'ladi deb ulamolarimiz bizga bayonni keltirib o'tishgan. Demak, muhim narsa biz aynan bu oyda 6 kun roza tutib olishligimiz. Alloh taborak va taolo Ramazon oyini rozasini bizdan mukammal tarzda qabul qilsin. Inshaalloh mana shu ibodatlarda davomli bo'lishligimiz, aynan buni davomi Shavvol oyida ham ko'rinishligida roza shaklida, roza bilan demak 1 yillik rozani ajrini topishlikka hammamizni qalbimiz haris bo'lishligini Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Alloh taborak va taolo hammamizdan rozalarni, ibodatlarni, toatlarni, sarflarimizni barchasini o'z dargohida qabul qilsin. Biz uchun va'da qilingan ajrlar rasulimiz Habibimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni bergan bashoratlarni barchasini topishligimizni Robbimiz o'zi muvaffaq qilsin. Bu oyda 6 kun roza bor. Hanafiy mazhabida bu rozalar Shavvolning rozalari mustahab deyiladi. Mustahab degani bajarsangiz savob bor, bajarmasangiz gunoh yo'q degan. Abu Ayyub Ansori radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar aleyhissalom aytadilar: "Kim Ramazon rozasini tutsa, so'ngra Ramazon hayitidan keyin uning orqasidan Shavvol oyida 6 kun roza tutsa, 1 yil roza tutgandek bo'ladi" dedilar.
Yuqoridagi hadis sharifning sharhida Payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning yana boshqa gaplari keltiriladi. Bu hadisni Hazrat Jobir Savban radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Payg'ambar alayhisalom aytdilar: "Man soma Ramazona va sittata ayyamin ba'da al-fitri kana tamama as-sanati man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha." Rawahu Ibn Majah. Payg'ambar alayhisalom aytyaptilar: "Kim Ramazon ro'zasini tutsa va ro'za tutgandan so'ng, ya'ni ro'za hayitdan keyin, chunki hayit kuni ro'za tutish harom, birodarlar. Hayit kuni hech qanday ro'za tutib bo'lmaydi. Keyin yana 6 kun ro'za tutsa, to'liq 1 yil bo'ladi. Kim bir yaxshilik qilsa, 10 barobar yaxshilik bor", dedilar. Bu oyat karima. Astag'fir billah, "Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha" degan Alloh taolo. Kim bir yaxshilik qilsa, 10 barobar yaxshilik ko'paytiriladi. Shuning uchun 30 kun Ramazon bu 300 kun degani. 6 kun Shavvol esa 60 kun degani. 2 oy. 300 ga 2 oy, ya'ni 10 oyga 2 oy, 12 oy, 1 yil degani. Shuning uchun 1 yil savobini, roza tutgan savobini oladi degani mana shu ma'noda. Fatvoi Hindiyada aytiladiki, ulab tutish ham makruh mastur, ammo ajatib tutish alohida fazl, mustahabdir. Ayniqsa dushanba payshanba qilib har hafta 2 kundan tutish yana bir sunnatni ihyo qilishdir. Payg'ambar alayhisolatu vasallam dushanba payshanba doim roza tutib yurganlar, shunga binoan dushanba payshanba qilib har haftadan 2 kundan 3 hafta qutilib olsa eng afzali mana shu degan ekanlar fatvoi Hindiyada. Shunga amal qilsa yaxshi bo'ladi. Ammo Ramazonda to'liq qilib keyin 6 kunda ergashtirgan odamgina 1 yillik savobga ega bo'ladi deyishadi. Ramazonni to'liq qilib degani biron bir uzrsiz, masalan, uni buzmagan, uzr bilan kasal bo'lib qolgan, bola tuqqan ayollar yoki hayz ko'rib qolgan ayollar, mashaqqatli safarga kirib qolgan erkak, masalan, bular uzrlik. Bular qachon tutib beradi keyin deydi. Avval Shavvolni 6 kunni tutib undan keyin qazosini qilib beradi deganlar. Chunki Ramazon ro'zasini farz qilgan oyatlarda Alloh subhanahu va taolo fa'iddatun min ayyamin ukhor degan. Sanog'i boshqa kunlardan tutib beradi. Faman kana minkum maridon, kim kasal bo'lsa sizlardan, aw ala safar, yoki safarda bo'lsa, safari mashaqqatli bo'lsa, fa'iddatun min ayyamin ukhor. Sanog'ini boshqa kunlardan qilib beradi degan. Endi qachon qilib beradi? Avval uni sanog'ini qiladimi? Shavvolning 6 kunni tutadimi deganda, avval 6 kun Shavvol ro'zasini, mustahab ro'zani tutib, keyin qazosini tutsa ham bo'ladi deganlar. O'zi aslida qazo va farz har qanday mustahab sunnatdan baland turadi. Ammo 6 kun Shavvolning ro'zasi Ramazonga mutobiat qilingani uchun, ketma-ket bo'lgani uchun undan keyin tutsa bo'ladi deganlar.